Aziz do'stlar, bir qo'shiq do'stona viloyati Qunduz Ulusvali Imom Soyib Qariya Xotin Qaladan shoir Muhammad Nabijon Begzodaning o'z farmoyishiga taqdim bo'ladi. Karomatjon Saroy Sangining ham farmoyishi bor. Har yaki do'stlari Nasibullohjon va Farhodjon, Xayrijon Saxorining ham farmoyishi bor. Rabbi dedim jonajon Shamildinon Muhammad Nabijon Begzod do'stlikdan qildi farmon. Muhammad Nabi Begzod men rabbim bo'ladi. Do'stlikam qolganda jon tilasang beradi. Qalamim Karomat jonga yetsin shurdan mani salomim. Muhammad Nabijon Begzod shoirlikda kaming yo'q. Karomatday do'sting bor, sani hech bir g'aming yo'q. Do'stlikdan qolgan pilla silla qancha qadrdon. Yana bir do'sting bo'lar, eshitdi Nasibullohjon. Sizlar ham mana shunday chiroyli qo'shiqlarda farmoyish beraman desangizlar, shoir Muhammad Nabijon Begzoda bilan ham tamosh qilinglar. Shoir Muhammad Nabijon Begzoda 24 soat sizlarning xizmatlaringizga farmoyish qilaman do'stlarim. Chilib sulamin, paymonasi tulamin. Muhammad Nabijon Begzod yuragingdan bo'lamin. Qo'shu bilan qiyoda yuraman piyoda. Karomatu Begzoda bular qo'ynog'a xonda. Ana shu amri menga yuridi. Karomatu Begzoda qo'shiq menga buyurdi. Dildan hayrat tushmasin musulmonning avlodi. Muhammad Nabijon Begzod aytganingday bo'ladi. Falakni gardishidan ikki ko'zim bo'ldi yosh. Inog'a qondan biri Muhammad Nabijon Begzod. Menga hech armonim yo'q, shulikavi jo'r bo'lsa. Bir dapa eshitib agar kam bo'lsa. Shauqim yo'q, Begzod amr qilmasa. Menga ishora qilgan agar kam bo'lsa. Sizlarda shir javonlik gapini qilmayman. Xayrijon Saxorini qo'shiq hayot qilaman. Qo'shig'ingga tol berdim, baxshish bo'lsin birodar.
Şair Mehmet Nebican, şairlik kesin evvel. Mehmet Nebican Bekzat, devon şiir bitedi. Kerameti saraysan, şuna parmağın etedi. Bulardı dostluğun kırıp, özüm hayran kalganman. Kerameti saraysan, salam takdim etemen. Kakıldı kıldı şana, anarı dana dana. Sibiraderlerden de koşuk olsun nişana. Allah'ın panasıga sağlıkka küreymedem. Keramet-i Bekzada dostunuz kılsın devam. Bir kuyi dünya menge şu dostlarını didare. Keramet canga yetsen Bekzada'nın selamı. Biran biran khanaga mani malum sura. Şair Mehmet Nebican kavmi ayttim jura. Gerdandaki murası tal verdi damburası. Dostluktan kalganda tapılmayken jurası. Şunu dayin kışıqlıyım, ben hiç kimge tülmeyman. Şair Mehmet Nebi'ne ölgünce kapa kılmayman. Şu kışık tutulgunca ben de dildi açıkman. Kışıkın kalas kıldı bir termos çay çıkman.